assalomu alaykum barcha barchaga trenirovka qilib semirmoqchi bo'lgan massa olmoqchi bo'lgan akaxonlarimizga mana bunaqangi mega gener undan tashqari muskulmaslar bir ming bir yuz kaloriyalik generlarimiz kelgan nаlиchyada bor zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishinghar mumkin yetazib berish xizmati mutloq bepul manzillarimiz metro sena plohadь sadovoy o'ttiz ikki sankt peterburgda bizning ofis magazinlarimizga metro avтозvodk uchinchi выxoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной цenтrga kirishingiz mumkin ichiga kirishinglar bulan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar assalomu alaykum germaniya rossiya va nato o'rtasidagi ehtimoliy urush ssenariyasini tayyorladi germaniya nato va rossiya o'rtasidagi urush rejasini ishlab chiqmoqda germaniya mudofaa vazirligi ssenariyiga ko'ra u ikki ming yigirma beshinchi yilning yozida boshlanishi mumkin nashrning yozishicha harbiy departament bosqichma bosqich boskış, oyma oy rossiya prezidenti vladimir putin qanday harakat qilishi va taxminiy tajovuz sodir bo'lgan taqdirda nato o'zini qanday himoya qilish tasvirlangan o'quv ssenariyasi ishlab chiqarilgan. alyans mudofasi 2025 yil deb nomlangan ssenariy 2024 yil fevralida rossiya yangi safarbarlikki amalga oshirib 200 ming kishini armiyaga chaqirgan paytda boshlanadi unga ko'ra rossiya kuchlari ukrainaga bahorgi hujumni boshlaydi va iyun oxirgacha ukraina armiyasini ortga qaytaradi prognozga ko'ra iyul oyida G'arbda qarshi kiberhujumlar va gibrid urushning boshqa shakllari shart olgan shuningdek Baltiq bo'yi mamlakatlarida ham to'qnashuvlar yuz beradi rossiya esa buni bahona qilib o'z hududida va belarusda keng ko'lamli mashg'ulotlar boshlaydi oktyabr oyida rossiya kalionada qo'shinlari va o'rta masofada uchuvchi raketalarni olib boradi ikki ming yigirma to'rtinchi yil dekabr oyidan so'ng esa wa, dege, dege, huduta, Ushanda, Russia, belarus va kaliningrad viloyati o'rtasidagi suvalki yo'ltidagi hududda chegara mojarosi vujudga keladi o'shanda aqsh prezidentlik saylovlaridan keyingi vaqtinchalik anarxiyadan foydalanib rossiya belarus madag ikki ming o'n to'rtinchi yilgi nato hududiga bosqinni takrorlaydi ssenariyga ko'ra rossiya va nato o'rtasida urush ikki ming yigirma beshinchi yil yozida boshlanishi mumkin